Mahalla raisligi saylovi qanday o'tadi, tartibi qanaqa? Bugungi videomiz shu haqida bo'ladi. Saylov ishchi guruhi mahalla fuqarolari va nomzodlar o'rtasida ochiq muloqot o'tkazdi. Muloqotda mahalla aholisi o'rtasida fuqarolik pozitsiyasini mustahkamlashga qaratilgan targ'ibot tashviqot tadbiri o'tkazildi. Shu bilan saylov ham boshlanib ketdi. Ushbu muhim siyosiy jarayonda mahalla aholisining faolligi, manfaatlarini munosib ifoda etadigan, jamoatchilik orasida obro'ga e'tiborga ega, mahalla muammolaridan yaxshi xabardor, yoshlar, ayollar, keksalar va ijtimoiy himoyaga muhtojlar bilan ishlash tajribasiga ega nomzod. Ilgari surish jarayoni ochiqlik va shaffoflik tarzida mahalla ahli ishtirokida har bir fuqaroga o'z nomzodligini ilgari surishi yoki uni qo'llab-quvvatlashi uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Tasvirdagi nuroniylar saylov rayosat komissiyasi qatnashchilari hisoblanadi. Ular saylov jarayonini bevosita kuzatib turishdi. Saylovni eng yoqqan tomoni shunda bo'ldiki, sanoq komissiyasi, rayosat komissiyasi fuqarolarning o'zlari tomonidan tayinlandi. Eng ko'p ovoz to'plagan nomzodni o'zlari aniqlashdi. Saylovning ochiqlik va shaffoflik tarzda o'tishi 100% ta'minlandi. Fuqarolarning ko'z o'ngida eng ko'p ovoz to'plagan mahalla raisi e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra ko'pchilikning ishonchini qozongan Hamidullo Mahmudov saylovda g'olib bo'ldi. Kelajakdagi ishlariga ulkan zafarlar va yangi mas'uliyat yuklandi. Mahallamizda qilinadigan ishlar qat'iy belgilab berildi. Mahalla raisining har bir qilgan yaxshi amali saylovda qatnashgan har bir fuqaroga o'z savobi tegib tursin deb duo qilindi. Shu bilan saylov ham o'z nihoyasiga yetdi.